günahkarlarga beriladigan azobni, hukmini bayon qilayotganda Auzu billahi minashaytonir rojim az-zaniyatu waz-zani deydi. Zinokor ayol va zinokor erkaklar deyapti. Birinchi bu hukmni bayon qilishlikda avval ayolni zikr qilyapti. Zinokor ayol va zinokor erkak deyapti. Nima uchun desa, chunki hayoti dunyoda zinoga birinchi yo'l ochib beradigan kimsa bu ayollardan ekan. Masalan, ko'chada bir ayolga gap otdingiz. Gap otdingiz, shunda sizni betingizga qaradida, "Ey shilqim, yaramas" dedi. "Xudo urgan, sen meni kim deb o'ylayapsan?" dedi. "Men sen o'ylagan bir fohishaga o'xshaymanmi?" dedi. "Men o'zimni shunchaki bitta shirin gapirsang, o'zimni butun vujudimni seni quchog'inga qo'yib qo'yadigan bir ahmoqqa o'xshaymanmi? Beting qursin, basharang qursin, bunaqa gapingni onangga qilasan, opangga qilasan, singlingga qilasansa, qaytib o'sha ayolga kim gap otadi? Jur'ati yetadimi? Hech qachon gap otolmaydi, qarashga jur'at qilmaydi. Lekin o'sha bir gap otganda ish va qarash va qilib, tirjayib, tilla tishini ko'rsatib, ko'zini suzib boyaginga yaxshi muomala qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytibdiki ayollariga, "Ey payg'ambarning ayollari, ey payg'ambarning nikohida turgan xotinlar, agar sizlarga deydi, bir erkak sizlarga bir gap qiladigan bo'lsa, sizlar ularga hech qachon yaxshi shirin muomalada gap qaytarmanglar" deyapti. U sizlardan bir narsani umid qilib qolmasin deyapti. Payg'ambar xotiniga aytayotgan gap bu Allohning kalomidir. Xalqimizda nima degan gap bor? G'unajin ko'zini suzmasa, bo'qa hech qachon ipini uzmaydi degan. Hozir o'sha g'unajinlar ko'zini suzib hamma yoqqa haromga qorishtirib tashlayapti. Zino qilib bolasini podyezga tashlab ketayotgan, axlatxonalarga tashlab ketayotgan, tug'uruxonalarda voz kechib ketayotgan ayollar emasmi bu? Yoki bugun o'zbek millatida ayollar shu ishni qilmadi, qilmayapti, bizni millatga tegishli emas deb kim ayta oladi? Yoki erkaklarda oramizda shu ishni qilganlar yo'qmi bir marta bo'lsa ham? Qilayotganlar yo'qmi? Ayoli 50 ming so'm so'rasa, "Ey yaramas, nima buncha pul so'rayapsan? Seni ta'ligingni otang pul bilan ko'targanmi?" deymiz. Lekin bir ko'chadagi fohisha hali pul so'ramasdan turib 100 minglab sarf qilyapti. O ko'ngil ochar joylarga, salqin joylarga olib boryapti. Eng zo'r restoranlarga olib borib, ayoliga umrida yedirmagan taomlarni barchasini quyuq suyug'i desertigacha yediryapti. Ayoliga umrida olib bermagan uzuk turoz brasletlarni o'sha fohishaga olib beryapti. Shundoqlar yo'qmi oramizda? Yoqiganlar yo'qmi bu ishni? Qilyapti-ku, bo'lyapti-ku shu narsalar. Bu zino Shariati islomiyada shunchalik harom narsaki azizlar, bu insonni nasl nasabida betayin qilib tashlaydigan, otasini kim ekanligini bilmasdan o'tib ketadigan holatlar bor. O'shaning uchun Alloh subhanahu va taolo birinchi o'rinda inson naslini pok saqlashligi uchun shariati islomiyada zinoni harom qildi. Bundan qaytardi. Buni qilmanglar ey bandalarim dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning huzurlariga arobiy bir Madinani chekka bir qishlog'ida madaniyat odob ko'rmagan bir inson keldida, "Ey Muhammad sollallohu alayhi va sallam, mayli, men siz buyurgan iymonni qabul qiling. Siz buyurgan namozni o'qing, Ramazon ro'zasini tuting, mayli boshqa ahkomlarni ham qiling, lekin menga zinoga ruxsat qilib qo'ying. Men nafsimni shu zinodan qondirib turay" deb ruxsat so'radi. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning odatlari bor ediki, har qandoq inson bilan o'zini saviyasida, dunyo qarashiga qarab gaplay, "O'tir mana bu yerga" dedilar. O'tirdi. "Kim bilan zino qilmoqchisan?" dedilar. "A o'zi ko'chalarda bor shunaqa nafs qondirib yuradigan, tanasini sotadigan fohisha ayollar bor" dedi. "Shular bilan qilaman" dedi. "Xo'p, o'sha sen zino qilayotgan ayollar birovni onasi, birovni qizi, birovni singlisi, birovni opasi, birovni kelini. Agarda bir begona inson seni onang bilan, ayoling bilan, singling bilan, opang bilan, qizing bilan, kelining bilan shu ishni qilsa rozi bo'lasanmi? Xursand bo'larmiding? Baraka top erkak boplabsan deysanmi?
agar shu ishni birov qilsa dedi menga tegishli men uni o'ldiraman dedi. O'sha fohishalarni akalari, o'g'illari, otalari seni o'ldirib qo'ymasligi uchun Xudoy taolo shariatda zinoni harom qildi dedi. Bunaqalar qancha? Birovlar yurib, surib, yashlari qilib, ertaga iftorga kelib, kelin bo'lib boshqa bir oilani sho'rini qurdi. Yigit telefon qilibdi. Qoraki uylanganman. Men nikohimga olgan qiz 5-6 ta yigitlar bilan birga yurib, zinodan boshqa hamma narsani qildi deyapti. O'zi tan oldi deyapti. Qur'oni Karim o'sha tan oldi deyapti. 5-6 ta inson bilan deyapti, bitta emas. Yigit murojaat qilyapti. Qoraqa men bir qiz bilan yurdim, zinodan boshqa hammasini qildim. Nima qilsam qildim? Endi men undan voz kechuvdim, bir o'rtog'im, do'stim shu qizga uylanmoqchi. Men bu qiz bilan qilgan ishlarimni aytaymi, aytmaymi, nima deysiz, nima maslahat berasiz dedi. Men ertaga vijdon azobida qolmay deyapti. Shunga do'stim uylanadi dedi. Mana qilganingni qilib qo'yibdi deb shancha o'tmasdan keyin mana unaqa nadomat. Shundan yigitlar turibsizlar, ko'zni ochish kerak, musulmonmiz. Musulmon insonga bunaqa ishlar butlaq harom. Mana bular oilani buzyapti. Oilada eri xotinning o'rtasini ajratayotgan toifalardan yana bittasi o'zi allaqachon oilasini buzib bo'lgan fohisha, buzuq ayollar oilalari buzyapti. Qulqor erkaklarga ilashib, ishlaqarasha qilib, o'zini mehribonday ko'rsatib, o'sha telefonni o'zida "Voy, palonchaka, dam oldingizmi? Ovqatingiz vaqtida yeb oldingizmi? Ustingizga qalinroq kiydingizmi? O'zingiz ehtiyot qiling" deb aniq qilyapti. U farqi yo'q, uni o'lib ketsa farqi yo'q, uni puli bor unga. Ishla, qarasaki boyagi yigit xonadonida xotinidan bunaqa muomalalarni ko'rmagan. Bunaqa e'tibor yo'q xotinidan. Qarasaki xotinidan mehri borroq bu. O'shalarga ilashib oilani buzayotganlar qancha. Kecha bir yigit yig'lab telefon qilyapti. Xotinim bilan muammoim bor, xotinim ajrashaman deyapti. Nima sabab? Ajrashganiga desam, u ayollar bilan ishlaydigan bir ishxonada ishlar ekan, yonida ishlaydigan ayollar eringdan ajrashsang, mana bitta bolang bor, sen bir hujjat qilasan, qog'oz qilasan, mat abinochka yolg'iz ona degan hujjat qilsang, senga davlat tomonidan uy beriladi, uni miyasiga qo'yib tushiradi. Ana shu fikrda bo'ldi, men ajrashaman tamom, siz bilan yashamayman deb qozib ketib qolgan, yanvarda ketib qolgan debdi. Voy, xudo urgan, nafsidan shaytonni quli. Shu bir xonali uy seni oilangdan ulug'mi? Seni farzandingni ota mehrida berishligidan ulug'mi? Farzandingni tirik yetim qilishingdan ulug'mi mana shunday?